Assalomu alaykum, sportsmenlar. Mana гигантский кожаный мешок larni скидка sini so'raganlar bo'ldi. Bularimiz bo'yi 2 metr, aylanasi 1,55, 3,5 million sotilgan. Hozirgi narxi 3 million, yetkazib berish bepul. Bu мешок larni faqat biz tikamiz. Buni bunaqa qalin teridan hech kim ishlatmaydi, мешок tikadiganlar. Agar bunaqa qalin teridan topib bersanglar, men bitta bekarga beraman. Bularimiz mana hozir 1,70 bo'yi, aylanasi 1,65, narxi 4 million sotilgan, hozirgi narxi 3 200 000 so'm. Bularimiz bo'yi 1,75, aylanasi 1,90. Bular 4 300 000 sotilgan, hozirgi narxi 3 800 000. Bularimiz 1,40ga 1,40, narxi hozir 2 million sotilgan, hozirgi narxi 1 800 000 so'm. Bularimiz 1,40ga 1,60 aylanasi, 3 200 000 so'm sotilgan, hozir 2 600 000 so'm, yetkazib berish bepul, O'zbekiston bo'ylab расчёт qilaverasizlar.